Biz hozir O'zbekiston jamoatchiligini keyingi 10 yil ichida laqillatib aldab kelayotgan Lola Karimova Tillayevani uyini oldida turibmiz. Jenevadagi uyi. Esingizda bo'lsa, Lola Karimova bu uyni 1 700 000 ga kreditga zo'rg'a oldik. Mana endi kredit to'layapmiz deb aytgan edi. Lekin shu paytgacha hech kim bundan so'ramayapti yoki bo'lmasa buni nimadan o'rganmayapti. Bu qaysi adresda edi, qanaqa uy edi, uni qanchaga sotilganligi haqida qanaqadir olingani haqida ma'lumot bormi, qog'oz bormi degan so'ragan odam bo'lmayapti. Mana nihoyat so'rashga keldik shu yerga. Bu uy, bu villa Angliyaning eng millioner odamlaridan bittasi bo'lgan Aleksandr Rozenberg tarafidan sotilgan. 41 millionga sotilgan. 40 million shvetsiya franki 40 million dollar hisoblanadi. Ya'ni 40 million dollarga sotib olingan bu. Undan keyin bu uyni narigi tarafining asosiy qismi faqat bitta xizmatchi joyi bor bu yerda hozir. Xizmatchi yashashi uchun narigi tarafda asosiy uylar bor, ya'ni saroy narigi tarafda joylashgan. Hammasini qo'shib hisoblaydigan bo'lsak, keyinchalik buni restavratsiya qilish, qaytadan qurish ishlari olib borilgan. Bizdagi bu yerdagi bu uy joy olib sotish bilan shug'ullanadigan odamlar deb bizga bergan ma'lumotlar bor. Shu saroyni narxi hozir 50 million to'g'ridan to'g'ri sotilsa, agar sekin-sekin vaqti bilan sotiladigan bo'lsa, 60 million, 70 million atrofida sotiladi. Bu demak, janob Karimova jamoatchilik yana bir marta aldadi va hozir ham o'zining xotiralari va boshqalari bilan jamoatchilik aldayapti. Mana qo'limizda mana bu mening Sputnikdan olingan nimasi bor. Mana shu saroyni, mana shu Sputnikdan olingan ko'rinishi. Biz faqat mayg'urchilik ko'ryapmiz. Mana darvoza shu yerda. Biz faqat shu darvoza shu qismini ko'ryapmiz, lekin orqa qismini ko'rmayapmiz. Bu orqa qismi narigi tarafda o'sha. Ya'ni biz jamoatchilikni bunday aldashning hech ehtiyoji yo'q edi. Lola Karimova aytishi mumkin, men kreditga oldim, 40 millionga oldim desa hech kim narsa qilmas edi. Ammo O'zbekiston xalqini aldash kelish hozirgacha kimga kerak bo'ldi? Va buni menimcha jamoatchilik o'zi xulosa chiqaradi. Sog' bo'linglar.